Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Muhterem azizler, mümin müslüman biraderler, akukeler, uluh küllerde, Ramazan aylarda, siz azizler bilen yine cuma günü de görüşüp duruşluğumuzu Allah nasip kılıp durdu. Ramazan ayı da Allah Hakk Azze ve Celle siz ve bizlerini kılıyorken parça ibadetlerimizi Allah'ın özü kabul eylesin. Uşbu ganimet küllerde azizler koprak koprak dua kılıyılık. İlahım bu mescitlerde hiç kimsiz emas, belki siz azizlerinin iştirakinizde ham cuma namazlarını tezlik bilen okup mavizeler kılıçligimiz dek bahtke Allah nasip kılsın. Azizler, bana Ramazan ayını ham ahirge 10 külligige yetip geldik. Cüdeyen tez öte yaptı küller. Şunda tez öte yaptı ki hatta küller dakikadek öte etkendik nazdımızda. Şunun için elbette bu küllerini ganimet bilip kılıçligimiz gerek. Ramazan ayı 3 dahaga bo'linishligini eslatib o'tganmiz. Birinchi 10 kunligi rahmat, ikkinchisi mag'firat, uchinchisi itqum minan niron. Mana siz bilan o'sha itqum minan niron, ya'ni do'zax o'tidan qutqaruvchi bo'lgan 10 kunligiga ham yetib keldik. Ushbu 10 kunligida yana bir fazilati borki, ko'p rivoyatlarga asosan 10 kunligini oxirgi kunlarida Qadr kechasi yashirilgan. Shuning uchun sizlar bilan biz bugun mana shu Qadr kechasi haqida suhbatlashamiz. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bir kuni ulug' zot payg'ambarlarni hayotlari haqida ma'lumot eshitib qoldilar. Ularni juda uzoq umr ko'rganliklari, jumladan Ayub alayhi salom, Zakariyo alayhi salom, Huzayqil aleyhisselam ve Yuşa ibn Nun kabi uluğ peygamberler 80 yıl ibadet kıyanlığı doğrusunda malumat geldi. Yani bazı ümmetlerinin ömürlerinin uzağa buluşluğu hakkında Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'a malumat geldi. Yani kub peygamberlerinin ümmetleri cüda uzağa yaşayanlar, hatta 1000 yıl yaşayanlar yan var. Şunda Peygamberimiz aleyhisselam mahzun bulgenekeller. Bizden avvalgi ümmetler judayam uzoq yashagan bo'lsa, demek ularni Alloh oldida qilgan ibodatlari ham juda ko'p bo'lsa, meni ümmetim ozginagina umr ko'rib borib qilgan amallarimiz juda ham oz bo'lib qolarmikan deb mahzun bo'ldilar. Ana shu mahzunliklarini ketkizish uchun Alloh azza va jalla bizga mana bu Laylatul Qadr kunini berdi va buni xabarini Qur'oni Karimda bayon qildi. Estaizu billah. İnna enzelnehu fi leyletil qadr. Yani Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam aytibdi ki, albatta biz Kur'an-ı Kerim'ni Kadir keçesinde nazil kıldık. Kur'an leyletul qadr keçesi nazil buldu. Ve ma adrake ma leyletul qadr. Sizge leyletul qadr'dı nima anglattı? Yani leyletul qadr degende nima düşünüyorsunuz deyipti Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Allah Ta'ala özü aytib Qadr kechasi Qur'onni nozil qildik deb yana o'sha Qadr haqidagi ma'lumotni Rasulimiz alayhisolatu vasallamga savol tariqasida berib, sizga ne anglatirki bu Laylatul Qadr deyapti. Va orqasidan Alloh azza va jalla o'zi javob berib, Laylatul Qadr khayrun min alf shahr. Qadr kechasi bu 1000 oydan yaxshiroqdir dedilar. 1000 oydan yaxshiroqdir. Yana bu kechani fazilatlarini aytib Alloh aytadiki, tanazzalul malaikati var ruh. O şu günü Osmondan barcha farishtalar ve ruh, yani Cebrail aleyhisselam ham yer yüzüge tushadi. Qarin fazilet. Bi idni rabbihim min kulli amr. Ular tushganlari de o şu keçede Cebrail aleyhisselam ve farishtalar parvardigorining izni bilen tusharken yıl davomida qilinadigan işlerini rejasi bilen yer yüzüge tushadi. Osmondan yerga. Yıl davomida qilinadigan işlerini rejasi bilen. O keçe tong otguncha salomlar bo'lsin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ertalab keçe salom bo'lsin. Ya'ni
Ushbu oyati karimani nozil qilarkan Jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga sizi ummatingizni umrlarini qisqa qilib qo'ygan bilan qadr kechasini berdi deyapti. Kelib Jabroil alayhissalom xabar qildi. Alloh oyatda buni bizga bayon qildi. Jabroil alayhissalom orqali payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga va payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam orqali bizga bildirilindi azizlar. Demek bizim umrimiz kısa. Eğer biz mana şu kısa davrimizde her daim kadir keçesini topişlikke müşerrab bolsak, demek bir yine kadir keçesini topgarligimiz 3000 ay ibadet kıyandan avzal boladı. Yani sayısın 3 yıl. Özü tasavvur kılın yendi. Eğer 10 yıl ömür körgenimizde her yıl kadir keçesini topsak, demek bu degeni 830 yıl boladı 10 yılda. Ana endi o'zingiz hisoblang, agar 20 yil yashab topsak-chi, 30 yil, 40 yil topa olsak, demak biz qisqagina umrimizda mana shuncha umrda qilinish kerak bo'lgan barobar bo'lgan savobni topib olamiz. Ana shuning uchun ham qadr kechasiga juda e'tibor berishimiz kerak. Mana qadr kechasi o'zi asl nimasi bilan qadrli bo'ldi? Eng birinchi azizlar. Qadr deganda ulamalar har xil aytadi. Aytadilar ki, qadr deganda bu taqdir so'zidan olingan. Ya'ni o'sha bir yillik insonlarning taqdiri rejasi bo'ladi dedi. Va yoki bo'lmasa qadrlidan ham olingan dedi. Ya'ni o'ta qadrli kecha bo'lganligini e'tiborga olinadi. Nimasi bilan? Eng birinchi shu kuni Qur'on nozil bo'ldi. Qur'on nozil bo'lishligi bilan bu kecha qadrli bo'ldi aslida. Bu kechada farishtalar osmondan tusharkan. Jabroil alayhissalom ulug' farishta, bu yerda ruh deb keltiryapti Qur'onda. Asl Jabroil alayhissalom nazarda tutilib tafsirda shunday beradi. Taylari o'sha ruh so'zini ostiga Jibroil alayhissalom deb yozilgan tafsirda. Jabroil alayhissalom payg'ambarlarga vahiy olib kelgan farishta hisoblanadi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam so'nggi xotaman nabiy edilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam olamdan o'tganda Jabroil alayhissalom aytgan ekanlar: endi men qaytib yerga tushmayman, magaram Allohning buyrug'i bilan tushaman deganlar. Allohning buyrug'i bilan faqat qadr kechasi tushadilar. Va osmondan maloikalar, farishtalar tushadi. Uni sanog'ini hech kim bilmaydi azizlar. Qancha farishta tushishligini hech kim bilmaydi. Kitoblarda yozadiki, farishtalar Laylatul Qadr kechasi yer yuziga tushib shu qadar to'lib ketar ekanki, aytar ekan bizga joy qolmadi deb. Suvlikka tushinglar derkan, suvga ham tusharkan, unda ham joy qolmadi desa ust-ust bo'linglar deydi ekan. Shunday darajada farishta ko'p tusharkan yer yuziga. Qadr kechasida va Jabroil alayhissalom boshchiligida hamma farishta tushadi. Va shu kuni azizlar, qadr kechasida qiyom qilib, duo qilib, Allohga iltijo qilgan bandalarning haqqiga mana shuncha sonli farishta duo qilib turadi. Nohotki endi mana shuncha imkoniyat bo'lgan kunda biz g'aflatda o'tkizsak. Oxirgi 10 kunlikni qidirish kerak, to'g'ri. 26dan 27 ga o'tar kechasiga ko'p ulamolar ittifoq qilgan. O'sha mana tafsirda ichidan ba'zi bir ishoralarni topganlar, ba'zi sahobalar qasam bilan aytganlari bor. Ayni 26-27 ga o'tar kechasida biz qadr kechasining alomatini ko'rganmiz deydiganlar bor. Lekin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bizlarga buni aniq aytmadilar. Aytib qo'ysalar bo'lardi, lekin o'sha bir kunga suyanib qolmaslikni iroda qildilar. Tafsirda bir ajoyib narsa keltiradi azizlar. Qur'onda mana shu oyatni, surani tafsirida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Jabroil alayhisolamdan mana shu Laylatul Qadr to'g'risidagi oyatni, surani qabul qilganlardan keyin qachon ekanligini ham Jabroil alayhisolamdan eshitdilar. Qachon Qadr kechasi? Mana shuni dedi Rasulimiz alayhisolam aytgani chiqayotgan mahallarda ikkita sahoba tortishib turgan ekan, nimanidir janjallashib. Nimadir bir masala. Payg'ambarimiz alayhisolam ularning ikkalalarini tinchlantirdilar. Bunday qilmanglar deb tinchlantirdi-da, keyin minbarga kelib aytdilarki, menga Qadr kechasini qachon ekanligi bildirilgan edi. Kelayotganim mana ikkalalarini yarashtirish holatimda Alloh mendan uni unuttirdi dedi. Shuning uchun uni oxirgi 10 kunligini tog' kunlaridan izlanglar deb aytdilar. Bunda e'tiborli jihat qayerda? Birinchidan payg'ambarimiz alayhisolam unutdim demayaptilar. Unuttirildi. Demak, Alloh shuni xohladi. Va ikkinchisi,
ikkita sahaba, ikkita sahaba shunchaki bir-biri bilan nimandir bitta masalani tortishib turganida Rasulimiz alayhisalom isloh qilib eng xayrli narsani vaqtini unutilishiga sabab bo'ldi. Endi odamlar biz musulmonlar bir-birimiz bilan janjal qilib urushishligimizni tasavvur qiling. Mana shuni oqibat. Shuning uchun Rasulimiz alayhisolatu vasallam bizlarga ittifoq bo'lishlikka chaqirdilar va o'sha kuni ham aytdilarki, menga bildirilgan edi, lekin unutirildi. Endi Ramazonda oxirgi 10 kunligidan toq kunlardan izling dedilar. Mana oxirgi 10 kunligida turibmiz sizlar. Toq kunlari o'sha aytaylik 20 dan 21 ga o'tadigan kechasi shu har jub sonlikdan toq songa o'tadigan. Ko'proq biz 26 dan 27 ga o'tar kechasiga odat qilganmiz, lekin oxirgi 10 kunligini iloji boricha izlash kerak. O'zi aslida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam oxirgi 10 kunligini hammasini bedor o'tkizardilar. Tabiiyki, mana shu kechada bizni bir yillik taqdirimiz rejasi qabul qilinar ekan. Mana shu kechada bizga 1000 oy ibodatdan yaxshiroq. Tushunyapsizmi? Qoyru min alfi shahr. Ya'ni 1000 oy boshimizni sajdaga qo'yib turmasdan qilinadigan ibodatdan yaxshiroq savob topamiz. Shuning uchun oxirgi 10 kunligida bunga e'tibor qilishimiz kerak shu kunlarda imkon qadar. Va albatta bu kuni farishtalar tushadi. Shunday ekan azizlar bunga hozirdan tayyorlanaylik. Kech qolmagan holda qanday qilib tayyorlanamiz? Birinchidan farishtalar pokizalikni yaxshi ko'radilar. Uyingizga Alloh taoloning mehmonlari kelyapti. Hovlilarni bir tozalab yig'ishtiraylik. Pokiza qilaylik. Farishtalarni kutib olishga va o'zimiz ham shunga tayyorlanaylik. Va o'zi umuman hozir karantin davrida to'planishlik yo'q, lekin karantin bo'lmagan paytda ham men har yili mana shu Qadr kechasidan oldingi mavizamda butun xalqimizga iltimos qila aytamanki, Qadr kechasida bir-biringizni uyingizga to'planmang deb. Nima uchun aytaman? Chunki to'tta odam to'plandimi, dunyo so'zi gapirilishni boshlaydi. Allohni bergan eng katta mana bunday xayrlik narsasidan benasiblik boshlanadi va qolaversa, agar biz 4-5 ta odam to'plansak, boring ana hech narsa gapirmaymiz, faqat zikrda duoda o'tiramiz degan taqdiringizda xonadoningizdagi ayolingizni sizni mehmon qilishlik bilan ovora qilib, ayollarimizni zikrdan, tasbihdan to'xtatib qo'yamiz. Shuning uchun Qadr kechasida ayollarimiz ham bir ibodat qilishlik uchun imkoniyat beraylik azizlar. Bir oz dasturxon taomlarimizni yengillashtiraylik. Ayol kelin qizlarimizga ham oshxonani ichida Qadr kechasini o'tkazib borishlikdan ehtiyot qilgan holda bir xonadonlarda ishtirok etib ibodatda, taotda turishga imkoniyat beraylik. Axir ularning ham qalbida duolari bor. Ular ham nimalarnidir so'raydi. Nimalarnidir Allohga iltijolari bor. Ular ham banda sifatida istig'for aytadi. Shunday ekan, Qadr kechasi kuni bizlar boshqa bekorchi ishlardan o'zimizni saqlamoqligimiz lozim va lobut bo'ladi. Undan tashqari Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hadislariga muvofiq uzot aytadilarki, "Man qoma laylatal qadri imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min dambihi" dedilar. Qarang, Imom Buxoriy rivoyat qilgan ushbu hadisda payg'ambarimiz alayhisolam kim Qadr kechasida iymon bilan ihtisob bilan, ya'ni ixlos bilan tong ottirar ekan, Alloh haqqazza va jalla uni avvalgi barcha gunohlarini kechirib yuboradi deb marhamat qildi. Shunday ekan azizlar, bu kechada ko'proq qiyom turishligimiz kerak. Imkon qadar ibodat bilan o'tkazishligimiz kerak. Qadr kechasida yana azizlar, farishtalar yer yuziga tushib hammasi qaytayotgan mahalda Jabroil alayhissalom aytar ekan farishtalarga, tong otganda yuringlar qaytamiz deb. Hamma odamlarda shu kuni duosi qabul bo'lar ekan. Hamma duo qilganlarning duolari qabul bo'lar ekan. Gunohlari kechirilar ekan. Magaram 3 toifa insonning duosi qabul bo'lmaydi ekan. Bu birinchisi aql validayn, ota-onasiga oq bo'lgan. Ota-onasiga oq bo'lgan farzandni hatto Qadr kechasida ham mana shuncha sanog'ini Alloh biladigan farishtalar yer yuziga tushib duo qilganda ham qabul qilmas ekan azizlar. Ota-onangizni rozi qiling. Ularni bugun uzr-ma'zur qiling.
Köpçülük aytadı ki, ben dedi, ata anamı dedi, hafa kılmagan ben dedi. Ata anam, menge karab seni ak kıldım demegen deyip kursan bolamız. Lekin ata ana, farzantiki karab seni ak kıldım deyişliği şartlamaz. Sizden rancip gözlerine tomçu yaş aldı mı? Siz ojiz bilmegen halde ak bugün farzantiler ruhatıya düşüp kalı orası, Allah saklasın. Eğer ata anı sizden rancip yığladı mı? Siz ota onasını oq qilganlar ro'yxatiga tushib qolasiz. Hatto men bir kitobda o'sha oq bo'luvchilar kimlar oq ro'yxatiga tushadi degan alohida ro'yxatni ko'rganman. Mana shundan bittasi ota onasini g'ibat qilgan ham. Bilmasdan ota onani g'ibat qilib qo'yish mumkin, ayoliga kirib yomonlab qo'yish mumkin. Ey onam bundoq qildi, otam shu kunlarda uzr ma'zur qilib oling. Ulardan kechirim so'rab oling. Otajon, onajon, bilib bilmasan sizni ranjitib qo'ygan bo'lsam, meni kechiring deb roziliklarni oling. Va shu o'rinda men barcha ota-onalardan ham iltimos qilardimki, siz aziz ota-onalar, bag'ri keng, farzandlarni yaxshi ko'ruvchisiz. Farzandlaringizni erkaklik bilan qilgan injiqliklarini kechirib qo'yinglar. Haqqiga duo qilinglar. Duosi qabul bo'lmaydigan bo'lib qolmasin. Yana duosi qabul bo'lmaydiganlardan bittasi qarindosh urug'idan yuz o'girib olganlar. Qati urahim, aloqasini uzib qo'yganlar. Ular ham bugun buni tiklab qo'ysin. Uchinchisi mudminul xamr, ya'ni mukkasidan aroq ichuvchi. Mana shu kunlarda ham mana shu ishni qilib turishligi o'ta og'ir jinoyat. Shunday ekan, biz nima uchun aytyapmiz? Sizni yaxshi ko'rganimizdan. Masalan, o'ylashi mumkin, nima bu domlalarimiz buni gapiryapti? Biz mu'min sifatida o'zimiz yaxshi ko'rgan narsani boshqaga ravo ko'rishimiz kerak. Shuning uchun biz o'ylardik, orzu qilamizki, yurtimizda duosi qabul bo'lmaydiganlardan hech kimi bo'lmasin. Mana shu 3 toifaga biz aytyapmizki, siz ham, biz ham hammamiz bo'lishimiz mumkin bilmagan holda shu toifaning ichida. Shuni ehtiyotini qilib, hozirdan tayyorlanib, mana oxirgi 10 kunlikdamiz, inshaalloh harakatimizni qilaylik. Qadr kechasida ko'proq duolar qilish kerak. Qadr kechasi nima qilamiz deb so'raladi ko'pchilik. Qanday qildimi ibodatlar qilasiz? Bu yerda maqsad o'zi tong ottirish. Maxsus bir ibodat yo'q. Mana buni qiling, ana buni qiling yo'q. Man qoma deyaptilar payg'ambarimiz rasulining. Qoma degani uxlamasdan tong ottirish, ya'ni ibodat qilish. Duo qilasizmi? Tasbih aytasizmi? Qur'on o'qiysizmi? Nafl namoz o'qiysizmi? Qazo namoz o'qiysizmi? Nima qilsangiz qilingki, mana shu kunda faqatgina amal bilan, ezgulik bilan, xayr barakali ibodat bilan o'tkazing. Dunyo so'zlarini, g'ibatni, shu kuni bo'ladigan hamma bekorchi ishlarni bir chekkaga qo'yish kerak. Axir 365 kunni 364 kunini g'ibat bilan o'tkizdik-ku. Nahot shu bir kunini endi Alloh haqqazza va jalla bizga bergan imkoniyat. Bu biz uchun-ku, o'zimiz uchun. Ana shuni qabul qilishligimiz bir Allohni barakat sifatida qabul qilishligimiz kerak. Shu nuqtai nazardan sizlarda men Qadr kechasida imkon qadar foydalanib qolishingizlarga chaqirib qolaman. Inshaalloh yana qaytarib aytamiz. Qadr kechasi oxirgi 10 kunlikka yashirilgan va juda ko'p alomatlari, ko'p ulamolarning ittifoqchiligi, katta-katta buyuk sahobalarning ishoralariga qaraganda Ramazon oyini 26-dan 27-ga o'tar kechasi Laylatul Qadr ekanligiga ko'p hujjatlarni keltirganlar. Shuning uchun o'zi oxirgi 10 kunlikda yana ham e'tibor qilsak, mana shu 26-dan 27-ga o'tar kechasini bundanda e'tiborliroq qilib o'tkazishga harakat qilamiz. Oyisha onamiz so'ragan ekanlar, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, mabodo men Laylatul Qadr kechasini topib olsam, nima deb duo qilay?" deganlarida Rasulimiz alayhisolatu vasallam duo qilishni o'rgatgan ekanlar. Aytadilar-ki, "Ey Oyisha, agar sen Laylatul Qadr kechasini topib qolsang, quyidagi duoni qilgin. Allohumma innaka afuvun karimun va afu anni ya karim" deb aytish kerak. Ya'ni, "Ya Rabbi, sen af qilguvchisan. Judayam kechirguvchisan, kechirishni yaxshi ko'rasan, mana gunohimni kechirgin" deb so'raydi dedilar. Arabchasini bilmasangiz o'zbekchalab qilavering. "Ya Rabbi, sen juda kechirimlik zotsan, af qiluvchi zotsan va af qilishni yaxshi ko'ruvchi zotsan, mana gunohlarimni kechirgin" deb duo qiling. Va shu kuni xayr baraka so'rab duolar qiling. Yurtimizni, xalqimizni haqqiga duo qiling. Qadr kechalarida turibmiz ekan azizlar.
bundan faydalanıp dua kıleylik, yurtumuzga dua kıleylik. Bana bu keserliğini bütün insaniyetten kurtarışını sorab dua kıleylik. Ailelerimizde feyzi barakat sorayelik. Birbirimizin hakkımızda yaxşiliklerini sorayelik. Hatta bana şu Ramazan ayda ya içtimai tarmakta birbirimizde bo'layotgan münasebette hakaretler to'xtamayotgan insanın kalbiga ağır batarken. Hozir ham internette yani eng achinarlisi ahli ilimler bo'lib turib bir-biri bilan janjallashayotganlar qancha. Bir-biri bilan tortishayotgan, bir-birimizning xatoimizni topayotgan keling azizlar, hech bo'lmasa Ramazonning hurmatidan hamma shunaqa narsalarni bir chekkaga qo'yib, keling oxirgi 10 kunligini duo bilan o'tkazaylik, xayr baraka Allohdan so'raylik. G'ibat, ig'vo, turli bo'xton gaplarni, bir-birini qalbiga azor beradigan hamma gaplarni bir chekkaga qo'yaylik, iltimos qilib qolaman men. Ijtimoiy tarmoq bu hozir bizni atiylatdan chalg'itayotgan bir tur bo'lib qoldi. Bundan chiqish kerak-da. Oxirgi mana shu qadr kechalarida keling bir-birimizni haqqimizga duo qilaylik. Mabodo bir-birimizni ranjitib qo'ygan bo'lsak, uzr ma'zur qilaylik. Insonmiz, bilmasdan kimidir qalbiga azor berib qo'yamiz. Allah'tan o'shilar uchun ham tavba qilaylikda siz azizlar va bir-birlarimizni haqqimizda duoda turaylik. Alloh yurtimizni tinch qilsin. Baloyi ofatlardan o'zi omonda qilsin. Ilohim, qadr kechasini topib olishligimizni Alloh nasib qilsin. Va kelgusi sanada ayni qadr kechalarida masjidlarimizda jamoat ila duo qilishligimizni Alloh nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.